Allo. Alo. Ha, onasi, yaxshimisan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hozir ishdan chiqyapman, bir 40 minutlarda yetib boraman, nasib qilsa, uyga. Aha, bo'ldi, xo'p, kelavering. Xo'p. Xo'p. Ha, отчет mi? Ha, qo'rqoq. Ayolimdan nimaga qo'rqaman? Qo'rqmayman. Har safar ishdan chiqayotganda telefon qilasan xotiningga. Shunchalik qo'rqasanmi? Sarvar olam bir yaxshi narsani aytganlar-da. Erkak kishi uyga qaytayotganda ayoliga uyga qaytayotganligini bildirib qo'ysin deganlar. Nimaga? Tushunmagan bo'lsang, qara. San ishdan chiqadigan vaqting ayolingga borayotganligingni aytib qo'ysang, ayoling ham erim kelyapti ekanlar deb eng chiroyli kiyimlarini kiyadi. Pardoz andoz qiladi, chiroyli bo'lishga harakat qiladi. Sani eng chiroyli holatda kutib oladi. Uyingdagi noz-ne'matlarni hammasini eng yaxshisini san oldingga qo'yishga harakat qiladi. Buning uchun vaqt kerak. Bu vaqtni san oldindan qo'ng'iroq qilib yaratib berishing kerak. Uni ustiga ayoling san uchun eng chiroyli ayol bo'lib tursa, san ham boshqasiga qaramaysan-da. Tushundingmi? Endi tushundim. Bo'pti.